Avtomat коробка Gentrani, katta bolalarning Gentrasini biz sizlar uchun 7950 ga Telegram kanaliga tashlab qo'ydik. Nomerlari Telegram kanalida, haqiqiy Gentra 7950 ga. Telegram kanaliga eng arzon Namangan Instagram kanalimizga kirib, shunaqa ссылка ni ustiga bossangiz, o'zi o'tadi Telegram kanaliga. Gentrani ham hozir tashlaganmiz. Bemalol o'tib, nomerlarni hozir tashlanadi. Olaverasizlar, baraka qilib olaverasizlar. 2016-yil, bitta layk bosib qo'ying. Shunaqa Gentra so'raganlarga albatta tashlab qo'yasizlar. Bitta американка taqsangiz tayyor bo'ladi, taniq ruxsatnoma olsangiz bo'ldi. Ichini holatini ko'rib bitta layk bosasiz. Aniq, bunaqa narxda, bunaqa состояние da mashina topolmaysiz. Evakuator ko'rik, чехол, мультируль, test monitor, сиденье ham boshqacha сиденье ni qo'yib qo'yishgan. Tablo освещение, tabloda 61 ming пробег, точный пробег ini bilmayman deyaptilar. Короче, mashina shikolan bo'lib turibdi. 2016 haqiqiy Gentra 7950 ga ulgursangiz, bosib olsangiz bo'ladi. Jigarlar. 2016-yil avtomat коробка. Qulayni, narxi arzonni so'rayotganlar turganlar uchun mana sizlar uchun shunisini bosib olsangiz bo'ladi. Bunaqa narxda topishingiz qiyin. Xo'p, 2016 ходовой motor, texnический umuman mashinani расход yo'q. Albatta sizga yoqadi. Bunaqa narxda topish umuman qiyin. Eng arzon Namangan kanalida bo'ladi. Краска si yuzakiga освежить bo'lgan mashinamizni. Albatta nomerlar Telegram kanalida. Mashinamizni olish uchun Telegram kanaliga o'tib, nomerlarni olib, baraka qilib olib ketaverasiz. Telegram kanalidan uzoqlashmang, arzonlari oldinda bo'ladi. Bosamiz.